Rizoboy bozorimizdagi mahsulotlar bilan tanishtirishda davom etamiz. Qani boshladik. Yevrosetkalar. Ro'za Ramazon chegirmalari boshlandi. 48 ming so'mdan boshlab 150 ming so'mgacha yevrosetkalarimiz bor. Armaturalarimiz esa 3,5 ming so'mdan boshlab 35 ming so'mgacha bor. Bu yerdan Namangan armaturalarimiz, Chek tushgandagi profillar, chekingan. Profillarda siz xohlagan turli turdagi razmerlardagisi bor. Va armaturalar, profillar, armaturalar Toshkent. Tonnaga gaplashaman, tonna olaman degan aka ukalarimizga tonnasi ham arzon qilib beriladi. 12 armaturalarimiz 6800 so'mdan boshlab 22 armaturalarimiz 30 ming so'm. Va kelishadigan joylari bor. Mana bu yerda MDF eshiklarimiz ham bor, turli xildagi razmerdagilar. Mana akalar, siz xohlagan razmerdagilar bor. Bular ham 550 ming so'mdan boshlab 1,5 milliongacha bor har xil razmerlari. Gofralarimiz bor. Gofralarimiz 11 ming so'mdan boshlab metri 120 ming so'mgacha bor. Drabilka 3 million so'm. Buni ham kelishadigan joylari bor. Va oltilik simlarimiz 9 ming so'mdan kilogrammi. Pechkalarimiz 700 ming so'mdan. Bitimlar bor. 8 ming so'mdan. Qora qog'ozlar bor 70 ming so'mdan. Buni ham kelishadigan joylari bor. Yarimtalari 35 ming so'mdan. Va konteyner profillar. Siz xohlagan turdagi razmerdagilari bor. Konteyner pollar. Konteyner listlar va konteyner firmalar. Bu firmalarda ham turli xildagisi bor. Oltilik qalinlikdagisi, to'rtlik qalinlikdagisi, mana bu oltilik qalinlikdagisi. Narxini ham aytib o'tib ketaman. Bular 230 ming so'm qirqligi. Mana bu bor 220 ming so'm. Ha, bunisi bor 35ligi 190 ming so'm. Kelishadigan joylari bor. Xo'sh, mana bu yerda 310 ming so'mligi ham bor. Mana bu yerda qayiqlarimiz, qayiq so'ragan akalarimizga qayiqlar ham bor. Buni plastmassavisi ham bor. 5 milliondan 7 milliongacha. Xo'sh, mana konteyner turbalarimiz bu. Aravalarimiz bor bu yerda. Turli xildagi 420 ming so'mdan boshlab 800 minggacha bor. Har xili. Va akva eshik derazalarimiz bor. Bu akva eshik derazalarimiz ham eng arzon yeri mana shu yerda. Toshkentdan promo o'zimiz furada keladi. Eng arzon va sifatli choklari ham o'ta chiroyli qilingan, sifat bo'yicha nomer 1. Va mana bu yerda qo'y o'g'illarimiz bor. Qo'y o'g'illar ham 270 ming so'mdan dalish ketgan. Teri idishlar. Lexan so'ragan akalarimizga Lexan ham bor. Bu Lexanimizda metri 170 ming so'mdan 15 yil kafolat garantiyasi bor. 3 xil, 4 xil rasvetkalari bor. Akalar, kelaverasizlar. Manzil shu har doimgidek Mingbuloq Jamashu Rizoboy do'konida. Mana bu reshotkalar uchun 35 ming so'mdan mana bu tayyor. Gullar ham, ustunlar ham qilingan. Mana bunday almazning listlarimiz ham bor. 450 ming so'mdan, 400 ming so'mdan. Bu Metr 1.25 ga 2,5. Bu yerda mana bunday решетка забор lar uchun betonchi akalarimizga beton setkalari bor. 32 ming so'm, 20 ming so'm, mana bu yerda 13 ming so'm. И lazer gullarimizni ham turlari bor akalar, darvoza qilaman degan akalar. И mana bu yerda temir so'rilarimiz tayyori bor. Shunday uyga borib terasiz va polini o'rnatsangiz bo'ldi. Bu temir so'rilarimiz narxi 2 million 200 ming so'mdan. Buni ham kelishadigan joylari bor. Tayyor kraskalar sepilgan. И 1.7likda bo'lgan, qalin profilda bo'lgan. Mana o'zlaring ko'rib turibsizlar, oyoqlari tagi plankalarigacha qo'yilgan. Juda baquvvat ishlangan. Bizda negaki arzonligiga sabab profil, temir hammasi o'zimizdan chiqadi. Shunga arzon. 2 million 200 ming, yana kelishadigan joylari bor. Xo'sh, agar kimda kimga yana qanaqadir ma'lumot kerak bo'lsa, kommentariyaga yozsangiz, kommentariyani albatta o'qib chiqaman va kimga nima kerakligini qarab shu temani video qilib olib chiqaman. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.